بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده تعالى حمد الشاكرين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: باب الجنائز. الجنائز جنازة يعني جنازة كبتك جنازة يعني جنازة yani tağutqa silingan meyit demek. Cenazesek Uygurçadıma oxşaş, namaydan bilimiz. Elbette insanın iki haleti var. Hayatlık haleti, mamatlık haleti. İslam şeriatinde insan hayatını retkisilip, tertiplep, kanununu bükitip, ibadet, ahlak ve muamelelerini hem yol koyup, tüzüm belgilep bergenden sert, mamatlıkta münasebetlik ahkamlarını bükitip, insanni hayat vaqtida qanday izzatlagan, qadrlagan bo'lsa, vafot topgandan keyin bu shunda izzatlab, qadrlab, hurmatini qilgan va haq-huquqini qo'ygan. Endi o'lim har bir insonning oldida bor bo'lgan, beshiga cho'qim keladigan bir haqiqat. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu man 'alayha fan. Fa idza jaa'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. İnneke meyyitun ve innahum meyyitun. Eğer bir insan ölümünü kutlup kaldıgan bolsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kutlup buldu. Şair Ka'b ibn Zuhayr aş kasidesinde kullu ibn unsa ve in talat selametuhu yevmen ala alatin habba'a mahmulu. Zat çoğun bir güne cenazede kötürelmeyi kalmaydı. İnsan buldukya çoğun beşiğe şu gün külüdü diyen. Padişah olsun, ernoçlu olsun, ya ki bayla olsun, kembağal olsun, her kandığı bunu tetimaya koymayın. Ölüm Allah Teala'nın işi bu. Hayat verişme Allah Teala'nın işi, öldürüşme Allah Teala'nın işi. El-muhyi vel-mumit. Ve ennehu huve emate ve ahya. Yani biz Allah Teala'dan devamlıq ahirki işlerimizden, dünyadan kesilgan çağdaki hayatımızı yaxşı ahirlaştırıp birişini tilab, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiramlar dua kılgandak: Allahümme ahtim lana bil baqiyatis salihati a'malana. Ec'al khayra eyyamina yevmen alqak ve ec'al khayra a'malina khawatimaha deb dua kılmış. Devamlı dua kıltırış lazım. Çünkü el-ibratu bil khawatim. Yani innemel a'malu bil khawatim. El-kulub beyne isba'in min asabi'ir rahman yuqallibuha keyfe yasha. Yani şu ölüm bu bir basqıç. Dinsizler belki şu öleşilerle ama tütügeydi deyişi mümkün. Lekin İslam akidimizde bu ölüm bir basqıç. Ondayken el-hayatul barzakhiye, ondayken cennet yaki dozaqdan ibaret aşında yaşayışlı var. Ama şu ölüm boğandan keyin nurg'un ahkamlar kelib chiqargan gap. Öldü deganki miras ishi, dafn qilish ishi, ayoli tululaba nikoh ishi masalan nurg'un ishni bitirib bo'lgan gap. Shuna bu o'lgandan keyingi ishlarini ratkisalab va insonni qadrlab, haq-huquqini qo'llab, nurg'un ahkamlarni bekitish orqali islom shariati hozir biz ko'rayotgan, har Madina da'vosi qilayotgan nurg'un qonun tuzumlar va nimadan burun shunda hatta hozirgi shunda Madina da'vosi degan qonun tuzumlarni yana ilg'oralab turadi. Shunga oddiysi shariatda ash jasadga qilingan tajovuz ash kishi hayot vaqtida shu kishining haq-huquqiga qilingan tajovuz o'xshash deb. Masalan, hadisda kasr azmil mayyiti ka kasrihi hayya. Meyit halatda birisini bütün parçalab ya jasdilar apilishib qo'ysa, hayot vaqtida apilishga bilan o'xshash. Shunda haq hurmati bor. Bizni qabriston qo'z bakar-bakarni ko'lablan, u-yoq qilib bo'lmaydi. Unisiga bizni qabrning ustida o'ttasi bo'lmaydi, taraf qiysi bo'lmaydi, dassan bo'lmaydi deydigan nurg'un ahkamlarni bekitgan. Bu islom shariatininki go'zalligi. Ana shu o'limni shariat ulamolari bir xil ta'riflagan. Çünkü ölüm kişi vücutga chiqdi deganlik uningki miras ishlari, nurg'un ishlar uyan bo'lgan bo'lishqa qachon tatmış öldü deymiz degan masalada şeriat ulamolari, mesela İmam Navaviy al-maut mufaraqatur ruh al-jasad
ruhning jasaddan ayrilishidan iborat deb bunda ta'riflagan. O'limni bunda ta'riflagan boshqa bir olim yo'q. Mayli boshqa dindigilar bo'lsin, mayli musulmonlar uchun bo'lsin, mufaraqatur ruh al-jasad. Mufaraqatur ruh qanday alomat bilan mufaraqatur ruhda jan chiqdi deymizsa, nafas to'xtashi, yurak so'qishining to'xtashi, ko'zning biri qadilib ketib qolishi masalan, badanning yangidan sangilab yoki badanning o'zida aynı alomat bilan bekitdi sanshalik. Endi hozir doktorlar ishida klinikalik ulash, mingni o'lishi, har xil o'limi bor. Buni yurak so'qib turishi mumkin. Nafasini o'shidan ketgan odamda bunda yotadigan, lekin mings ishlaydigan, o'laymi kelsa, hayot bor, badan chirib ketmaydigan, shu nafaslanib, yurak so'qib turayotgan, lekin kalla faqat ishlaydigan, hech qanday madrasadir qilmaydigan bunday bo'ldi. Buncha doktorlar, tibbiy sog'liklar buni shu o'ldi deb qarab, so'ng buni bo'rkini olsak, ko'zni olib boshqalarni salsak, bunday qiziq bo'ldi deganlar bor. Yana masalan mavt jiz'a dimog, mingi o'lishini saylaydi. Ham bu doktorlardan bilish mumkin. Lekin shar'iy nimadan elib aytsak, hozirgi zamondami masalan burunqi Shayx Lazar Jadul Haq rahmatullohi alayh, ya'ni shariat o'lchimida o'lgan bo'lsa andin o'ldi deymiz birisini. Shu chog'da dafn qilamiz, yakimda a'zosini ishlatishlari shuni qarashlaydi. Deb bu doktorlar bilan shariat ulamolari o'rtasida xili bir to'qinishlar bo'lgan. Majmu'ul fiqh islomiymi ama shar'iy o'lim alomatlari ko'rilgandan keyin andin o'ldi deymiz. O'z Misrdami ko'zni elib sa'sa ko'z ko'rdigan amadim. Shu o'chiratib turam. Bir adam o'lib ketib qolsa, ya vasiyat qilgan bo'lsa, endi kutishib kelsa, bilgandan keyin uning ko'z nurini elib, ma'no sa'sa ko'rdi. Ama bu yaxshi ish, ya'ni desimi, qanday bo'lmasa, shu ish qachon bo'ladi? Bir insonning unda a'zosini elib, ya bo'rkini elib, silish, yuragini elib, silishi, bu odam o'ldi degancha. O'ldi deb bo'lgandan keyin unga ruxsat qilish, qilmaslik u kelib chiqadi. Navbatda o'sha o'ldi deyish uchun cho'qim shar'iy alomatlar bo'lish kerak. Albatta hamda bizningki hammamizning o'limni eslab turishimiz va shuni tayyorlik qilishimiz davomli talab qilingan bir ish. Ya'ni tavba qilish orqali, boshqalarga tajovuz qilgan bo'lsak, rozi qilish orqali, haqqini qaytarib berish orqali bularmi kasal bo'lgan chog'larda yoki o'lim yaqinlashganda ko'z ko'rinib qolgan ahvollarda bu vojib darajaga yetishi mumkin. Boshqalda zo'rinishlarning birisi. Endi hozir kitobda qala va manuh tudira sakratdagi kishi, ya jon talashgan, sakratda bo'lgan kishi, ay qaruba minal maut, o'lim yaqinlashgan kishi deb. Wujjiha ila al-qiblati ala shiqqihi al-ayman. O'ng tarafiga yotqizilib, qiblaga yuzlantiriladi. Va sunnah. Bunda qilish sunnat dedi. Endi bu sunnat deyishda balki ba'zi asarlarga tayangan bo'lishi mumkin. Mesela İbrahim an-Naxaidan yustaqbalu bil mayyit al-qibla. Yani bu o'lib bo'lgan kishining ishi. Yana an ata nahwahu yustaqbalu bil mayyit al-qibla deb oyog'ida ala shiqqihi al-ayman ma alimtu ahadan tarakahu min mayyitihi deb. Yani al-Bara ibn Ma'rur radiyallahu anhu vafot bo'lgan chaqda awsa an yuwajjaha ila al-qiblati faqala an-nabiy sallallohu alayhi vasallam asaba. Yani o mayit qabriga qo'yilgan chaqda o'lib ketgandan keyin undan o'ng tarafini besib yotqizdigan ish bu asarlar kelgan. Endi mishadabto va atibaran degan so'zni biz qiyos dedik. Va qiyasan ala halatil wad'i fil qabr li qurbihi minhu. Asli mishaddalil qiyos. Qabrda qo'ygan chaqda o'ng tarafini besib yetish asarildi kelgan bo'lg'achqa, bu shu o'limga yaqin bir bosqich bo'lgandan keyin shu chog'da qo'yilgan shaklda qo'yamiz deb shu holatga qiyos qilgan. O'lashdan ilgirgi ahvolni o'lashdan keyingi ahvolga qiyos qildi. Yana bir tarafdan bunda desak bo'ldimdi. Bu uyqu o'limninki vujudinish nima? Qur'onda Alloh yatawaffal anfusa hina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alayha mawt. Uyqu bir xilamli o'lim. Lekin uyqu altida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam idza awa ila firashihi
alqınını enikide koyup, yastıkta koyup, onda yatıptı, onda zikrini kıldı deb bağı. Bulgan çağda o'ng tarafını bosib yetish sunnat bo'lgan ekan, bu bir o'lim holati bo'lgan ekan, holatin nawmiga qiyos qilsimi, sal yaqin kelib qoladi. Vaqtar al-mutaakhirun al-istilqa'a. Al-mutaakhirun al-fi mazhabda İmam Abu Hanife rahmetullahi alayhining shogirdlari, ikkinchi avlod, ya'ni navri shogirdlari va ularning shogirdlaridir. Yoki hamda ko'pincha ahol bu O'rta Osiyo, Balx, Samarqand, Buxoro, Shosh va Turkiston diyorlaridagi shu chog'dagi 3-4-asrlardagi Hanifi mazhab ulamolari. Bular sakratga tushgan kishini o'ngda o'tqizish yaxshi deb manda talab. Qalu nima uchun desa, li'annahu aysaru li khurujir ruh. Chunki mushunda o'tkazgan ahvolda asraq jin chiqadi deb. Lekin o'ngda qilsa oson jan chiqadi deyish uchun bir sima', bir tavqif dalil bo'lish kerak. Balki hamda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilgan chaqda tavsiya qilgandek o'ng tarafini bosibsa oson jan chiqishi mumkin. Bular ruh min amri robbi bo'lgan ekan, u qanday shaklda yasa oson chiqadi, u bir dalil kelsa, manda yasa oson chiqadi. Endi bilgil bo'lmasa, o'ngda yasa oson chiqadi deyishmi bir gapim. Lekin hamda o'ngda qizg'an ahvolda jin chiqib qolsa, uning ko'zini yumib, inikin tanash, og'zini yutib qo'yish, bunda ishlar oson bo'ladi. Nima tarafdan? O'lmagan, sakrat kishi. Ham o'lmagan bo'lgandan keyin o'ngda qizib qo'ysak, qiynalmayroq jin chiqib demoqchi. Qala va luqqina ash-shahada. Talqin degan og'zini sapirish. Aqishida desak, mushuna degan tariqada oldi deb qo'ysak, uni takrorlash mumkin. O'sha talqinim. Ash-shahadat kalimasini og'zini sapirmas. Sakrat kishi bo'lgan ekan, shayton insonning dushmani bo'lgan ekan, bilmirsot. Bu namda oxirgi oyatning o'sha iymonsizlar islomni ustidan chiqarib qilib ketkizib olsam, do'zax qilib olsam degan arzu qilgan narsa bo'lgan ekan. Ham hadisda man kana akhir kalamihi la ilaha illalloh dakhala al-jannah degan bir bo'lgan ekan. Oxirgi so'zining la ilaha illalloh bo'lishdan alayda buning foydasi bor. Lekin biz shahodatni talqin qilamiz. Qala sallallohu alayhi vasallam laqinu mawtakum shahadata an la ilaha illalloh. O'sha buyruq bor. Wal muradu man qaruba ila al-maut. Anshada mawtakum degan so'zni diqqat qilsanglar, o'laklaringlarni degan so'z. Nima? Lafzi shunda. Lekin buni ta'vil qilasizlar. O'lib bo'lgandan keyin uni talqin qilinglar degan gap emas bu. O'lashga yaqinlashgan kishini talqin qilinglar degan gap. Buni majoz deymiz. Majoz bi'tibari ma sayakun. Nima? Masalan, inni arani a'siru khamra. Shu joyda shavat sifatidi. Nima? Aroq chiqqanmi? Keyin bu shavat keyin andim aroq bo'lmoqchi. Nolki bu sakratda bo'lgan kishiga shahodatni talqin qilinglar degan gap. Mesela atul yatama amwalahum desa, yetimlarga beringlar degan gap bo'lmaydi. Taxi yetimlikdan endi taxi chiqib balog'atga yetgan, yetimlikdan yengdan chiqqan kishiga pulisini beringlar degan bo'ldi. Tamam? Bi'tibari makan. Wal muradu man qaruba ila al-maut. Nolki mishada majoz va yo'da mawtakum degandan maqsad o'lay deb qolgan kishi. Balkim ba'zi ulamolar mawtakum degan bu haqiqatan murod o'lib bo'lgandan keyin talqin qilamiz. O'lagni anglaydi-ku. O'lag anglaydi degan qarashim bor. Nolki keyin o'lib bo'lgan kishini talqin qiling degan gap ma'vo deyish mumkin. Buningda ixtilof bor. Endi mush man qaruba ila al-maut degan mushunda ta'vil qilishning ba'zi bir dalillari bor, qaroinlari bor. Masalan Ibn Hibban rivoyatida laqinu mawtakum shahadatu la ilaha illalloh fa inna man kana akhir kalamihi deb unda keldi. Yana bir rivoyatda walaqinuhum 'inda al-maut deb kelgan. Danke shu o'lay deb qolgan kishi maqsad qilindi desak, bu to'g'ri. Almush talqinning hukmi nima? Talqinning hukmi Hanifi mazhabda asosan mustahab deb qaraydi. Lekin ba'zi ulamolar talqin
vacib degan. Nima uchun laqinu mawtakum al-amr yufidu al-wujub. Qala wa la yu'maru biha lakin tuzkaru 'indahu wa huwa yasma'. Wa la yu'maru biha degan shu sakrat chiqqan kishiga buyruq shaklda la ilaha illalloh degan deb bunda demaymiz. Talqin qilamiz. Chunki talqinning ma'nosi unda buyruq emas. Shu odamning teshida anglaydigan darajada shuni desak talqin bo'ldi. Lakin tuzkaru 'indahu wa huwa yasma'. Ashada anglaydigan holatda deb qo'ysak bo'ldi dedi. Albatta bir qatam talqin qilsak u kishi anglab la ilaha illalloh desa bo'ldi. Qaqini talqin qilavermaymiz. Ammo u kishi unda bir qiynayotgan holatda tahim bayram qilmaymiz. Agar kafir bo'lib qolsa, kafirga buyruq qilsak bo'ldi. La ilaha illalloh deb iymon etgan, shahid keltirgan, tövbe qilgan degan tariqada. Ba'zi mazhablarda shunda buyruq bo'ldi deyish mumkin. Qul la ilaha illalloh degandek tariqa. Jon chiqaydi, og'zi gap keldigan holatda bo'lsa mayli. Lekin g'arg'ara olti kelib qolsa, ma'lum g'arg'ir degandek rivoyat bor. Bu chaqda unda shunda bir jon talishib, og'zimi gap kelmaydigan shu jin chiqish bilan bo'lib ketgan ahvollarda bu chaqda gap qilaysizmi, shahodat aytasizmi, aytolmaysiz. Albatta ulamolarningki shu chaqda tavba qilgan, ashunda iymon etgan, ashunda dushman qilgan, bunda ahvolli bo'lsa, foydasi bo'lamdi, bo'lmam deganda keng tadqiqotlar bor. Lekin o'shadanda oxirgi so'zi la ilaha illalloh bo'lib qolsa, buning alayda foydasi bo'lganligi aniq. Qala fa idza mata shaddu lahyayhi wa ghammadu 'aynayhi. Shu kishining hamda sakrat tushgan kishining talqin qildi, jin chiqib qolsa, o'lib ketib qolsa, ash-shar'iy alomatlar bilan o'ldi deb hukm qilgandan keyin shaddu lahyayhi. Lahyaga ekan, yoki tish va hokazo o'rnashgan ustixon deylar. Inakni ikki inakini tinib qo'ydi. Bir qo'lyog'liqda bir nimada inakini tinib qo'ygan gap. Chunki vafot bo'lgan kishining muskullar o'zini qo'yib turib, inaki sanglab qolishi mumkin. Sanglab qolsa shakli ko'rinishli bo'ladi. Va ghammadu 'aynayhi. Ko'zi o'chib ketgan bo'lsa, ko'zini yumib qo'ydi. Albatta og'zi o'chib qolsa, og'zini yumib qo'ygan gap, badallarni ruslab qo'ygan gap. Bo'lmasa unda yig'ilib, tugilib, keyin rusug'li bo'lmaydigan bo'ldi. Badanni rus tuzlab yotqizib qo'ygan gap. Hakada fa'ala sallallohu alayhi vasallam bi Abi Salamata radhiyallohu anhu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Salama radhiyallohu anhu vafot bo'lgan chaqda dakhala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ala Abi Salamata va qad shaqqa basaruhu. Yani shaqqa basaru degan ko'z bir yoq shundan qadilib ketib qoldi degan. Fa aghmadahu thumma qala inna ar-ruha idha qubida tabi'ahu al-basar. Qala wa li anna fihi tahsina. Yana ashunda qilsak bu kishining chiroyli holatda dunyodan o'zib qo'yishga tayyorlangan bo'lmaymiz. Ba'zi rivoyatlarda maytonlarni xuddi qo'yilgan qizgitlarni tayyorlagandek tayyorlangan degan rivoyatlar bor. Ya'ni buni dunyodan ham chiroyli shaklda o'zib tayyorlaymiz demoqchi. Qala ustahabbu ta'jilu dafni. Unda shar'iy alomatlar orqali vafot bo'ldi deb hukm qilgandan keyin ko'mashga oldirish lozim, uni saqlamaslik lozim. Qala sallallohu alayhi vasallam ajjilu mawtakum, ya'ni ajjilu dafna mawtakum fa in kana khayran qaddamtumuhu ilayhi wa in kana sharran fa bu'dan li ahli an-nar. Meyitlaringlarni sizlar ko'mitinglar. Agar uni saqlab turgan narsa yaxshilik bo'lsa, jannat saqlab turgan bo'lsa, uni tezroq shu jannatga erishgan bo'lasizlar. Yoki yaxshi ishlarning savobiga erishgan bo'lasizlar. Va in kana sharran, bu odam boradigan joy yomon bo'lib qolgan bo'lsa, fa bu'dan li ahli nar, do'zax ahli nir yo'qolsin. Bu'dan degan suhqan, bu'dan halak bo'lsin, yo'qolsin deganman. Va qila bu'dan lil qawmi zolimin. Ana mushadisna qarasanglar Abu Davud va Tirmizi va Imom Ahmad Musnadda Ibn Mas'ud rivoyat qilgan va isnaduhu da'if deb tushunama. Lekin mush mazmunning o'zida sayyids bor. Aslida muhaqqiq akilish lozim dedi. Lafzi o'xshamaydi, lekin mush mazmunda sayyids bor deyish lozim. Mesela Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda asri'u bil janaza
فإن تك صالحة فخير تقدمونها وإن يك سوى ذلك فشر تدعونه عن رقابكم. بخاري رواية. ما نسوقش. قال وكره بعضهم النداء في الأسواق. بعض علماء بازarlarda, ko'chalarda o'lim xabarini yetkazib jakalat مثلا ya mikrofonda yoki bir idora unda yoki bazalda falan tugab ketdi, namozni asrga chiqibdi, peshinga chiqarildi deydigan bunda bir uqtirish qilishni, jakalashni makruh deb qaragan. Wal asahhu, wal asah degandan albatta yuqori qarashmi sahih. Albatta ularning ba'zi ko'z tutgan yerlari bor. Wal asah annahu la yukrah. Makruh bo'lmaydi degan qarash bu sahihga qaraganda sahihroq. Nima uchunsa lianna fihi i'lam an-nas fayu'adduna haqqahu. Chunki endi o'qtirish qilsa, kishilar xabar tepib, masalan qarzlari bo'lsa qaytarish mumkin, bergan qarzlari bo'lsa haqqim bor deyish mumkin, miras taqsim qilinishdan ilgari. Va fi takfirul musallina alayhi wal mustaghfirina lahu. Namozga qatnashganlarning soni ko'paydi, duo qiladi, istig'for aytadi, bu tarafda yaxshilik. Ana bular ma'na al-asah deyishda ba'zi hadislarga tayangan. Ba'zi hadislar bo'lg'achqa ma qarashni tanlagan, makruh demay, mayli degan. Masalan, Talha ibn al-Bara radhiyallohu anhu vafot bo'lishdan ilgari Rasululloh aytgan: "Fa idza mata fa'adinuni hatta usalli alayhi." Deb qasam, men xabar qilinglar deb. Endi xabar qilish esa ba'is demakchi. Yani Abdullah ibn Ubay ibn Salul vafot bo'lgan vaqtida o'g'li Abdullahga xabar qilgan dedimi? Qala faslun va yajibu ghasluhu wujuba kifayatin. Meyitni yuvib tarash vajib kifai. لقوله صلى الله عليه وسلم للمسلم على المسلم ست وعد منها أن يغسله بعد موته. Müslüman üstüdeki hakkı mecburiyeti ada qilishga, musulmonga qarta, musulmon qirindisi qarta ada qilish mecburiyeti 6 mecburiyeti var. Ba'zi hadisda 5, ba'zida 6 deb kelgan. Shuning ichida إذا لقيته فسلم عليه وإذا دعاك فأجبه وإذا استنصحك فانصح له وإذا عطس فحمد الله فشمته وإذا مرض فعده وإذا مات فاتبعه. عند ما كتبت كأن شو altına işte yughasilahu ba'da mavti degan bu ibora hadisda yo'q. Hadisda yo'q. Lekin yerlikni qo'yib jinozatga agishish degan mazmundan chiqadi. Şu yerlikni qo'yib oxirida jinozatga agishishdan burun mushun qilmasa, qilmadi, kul mayvati lal vajib fa vajib desak, shu mazmun ichida bor. Lekin hadis lafzida yo'q. Ammo endi bu yuyishninki vajibligi boshqa hadislarda isbotlangan. Yani hadisda yuyish lafzi kelmagani bilan boshqa hadislarda yuyishning vajibligi isbotlangan. Masalan, Arfat maydonida tugisdan yiqilib tushib, bo'yni sinkizib o'lib ketgan bir ihramliq bir kishi, allazi waqasathu dabbatuhu wa huwa muhrim. Shu kishi haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam igsiluhu bima'in va sidrin deb buyurgan. Muttafaqun alayh. Igsiluhu degan bir buyruq bor, vojibni bildirdi deymiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizi Zaynab radhiyallohu anha vafot bo'lgandan keyin deyli, ummatiya qatorliq ashaba ayollarga igsilnaha ثلاثا أو خمسا أو سبعا أو أكثر من ذلك degan. Yani jumla bir buyruq bor. Nani ekan? Bu vojibni bildirdi. Hatta law taraku ghaslahu, nani vojib kifoya desak, yani bu yurtaramaylam yerga qo'yib qolsa afimu jami'an. Wa idha qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqin. ولو تعين واحد لغسله لا يحل له أخذ الأجرة عليه. Eğer şu bir kişiga şu meyitni yuyish muayyanlik qilib boshqa yuydigan odam yo'q qilib qolsa, masalan bir safarda 2 yildan safar qilibdi, bir yildan tugab ketdi. Shu odamni yuyib taraf yerligini qo'yishga shuning majburiyati. Undan keyin buningga farda ayn bo'ldi. Farda ayn bo'lib, buningga haq osi bo'lmaydi. Lekin vojib kifoya chaqda anataqni jusun bo'ldi, sanataqni jusun bo'ldi, bo'lgandan keyin yuyish ishini qilgan odam aqlab yuyib qo'yish bo'ldi. Lekin fardayn bo'lgan chaqda uning haqqi bo'lmaydi. Nima uchunsa bu diniy majburiyat, qarindisi qarta bir majburiyati buning. Wal aslu fihi, and bu nadin kelgan yuyish sunnati nadin kelgan desa,
Tagsilul malaikati alayhissalam li Adam alayhissalam. Farishtalar Adam alayhissalam vafot bo'lgan chaqda Adam alayhissalamni yuttargan. Va qalu li valadihi farzandlarga hadihi sunnatu mautakum. Musho sizlardan o'lib ketganlarning meyitlaringlarningki qoidasi, sunnati deb ko'rsatgan. Bu ajroq rivoyatdir. Qala va yujarradu lil ghusl. Meyitni yuvish uchun kiyimlarini soldiramiz. Kiyimlari soldiriladi. Liyatamakkana min tanzifi. Soldirilsa pakiz yonmaydi. Yuvish uchun soldirish lozim. Va usul ma ila jami' badani. Su butun badaniga yetib berish uchun kiyimini solmasa bo'lmaydi. Va atibaran bi ghuslihi hala hayati. Ya'ni qiyos qilsak, bu hayot vaqtida yuvgan chaqda kiyimini solib yuvgan bo'lgan ekan, vafot bo'lgan chaqda kiyimini solib yuvindi. Wa ma ruya annahu sallallohu alayhi vasallam ghussila fi thiyabihi fadalika khussa bihi ta'ziman lahu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning vafot bo'lgan chaqda kiyim soldirilmaylar, yuyilganligi bu min xasaisin nabiy sallallohu alayhi vasallam. Ba'zi rivoyatlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafatolab yuydigan chaqda kiyimini soldirdi deb nima qilsa, kiyimini soldirmanglar degandek bir ovoz chiqib, bu kiyimini soldirmaganmi yoki shuna ovoz bilan soldirmaganmi, shu kiyimlarlam yuyinglar degandek bir ovoz kelib, shunda kiyimlarlam yuygan. Ayni rivoyat bor. Ham shu rivoyatga asosan Rasulullohning kiyimini soldirmagan, Rasulullohga iqtido qilgan bo'lgan degan biz ulgimiz bo'lgan ekan, soldirilmaslik lozim deyilib qolsa, bu Rasulullohga xos bir ahvol. Ta'ziman lahu, haq hurmatini qilganlik jihatdan, izzatliganlik jihatdan shundan qilgan. Qala va yudaw ala saririn mujammarin vitra. Mujammar degan isiriqlangan, xushbiroqni kuydirib, istirmizga, yoki sham isiriq bilan xushbiroqlangan bir karvat yoki bir shira desak bo'ladi. Bunda shira bo'lsa, yoki egizrak bir taxta shira bir narsa qo'yib turib, undan yuymiz deydi. Taq son bilan isiriqlangan deydi. Nima uchun shunda shira yoki karvat desa, amma sariru liyansabbal ma'u anhu. Ani egizrak uni qo'ymasak, yoki qo'yib bilan yursak, oqqan suvlimi sigib, o jasad milinib, mayna to'lib ketadi. Egiz shira bo'lsa, yulib bo'lgandan keyin suv chiqib ketadi. Va amma tajmiru, nima uchun isiriq solmasa, falidaf'ar raihatil kariha. Siz quroq masalan, bunda bir narsa bo'lib qolsa, buni yo'qotish uchun. Va amma al-vitr, nima uchun taq deganda, faliqawlihi sallallohu alayhi va sallam, idza ajmartumul mayyita fa ajmiruhu vitra. Mayitga isiriq solganinglarda taq isiriq solinglar degan shunda bir hadis bo'lg'achqa. Lekin ba'zi rivoyatlarda jammiru kafanal mayyiti thalathan deb kelgan. Yana fajmiruhu thalathan deb kelgan. 3 qatim deb kelgan. Ya'ni taq debdi. Chunki innalloha vitrun yuhibbul vitra. Qala wa tustaru awratuhu. Awrati yo'g'lan kiyim soldirayotgandan keyin kiyim soldirib yalang'ochlarni yuyimiz degan gap emas. Kiyim soldirildi, lekin awratiga bir lata yoki bir rahni ep qo'ymas, avritini o'gab turamiz. Li'annahu la yajuzu an-nazaru ilayha kal-hayy. Chunki meyitning avratiga xuddi hayot kishiligidek avratiga qarashga bo'lmaydi. Mushu mana ay meyitni o'lgandan keyin izzatlashga iborat. Ya'ni o'lgandan keyin avratiga qarash harom degan hukm bor edi. Va qila yuktafa bi satr al-awrat al-ghalida. Unda zahir rivoyatda avrati dedi. Avrati degan min tahti surra ila rukba dedi. Ama endi ma ikkinchi aziz qarashda yo'q ashi avral ghalida. Aldagi ikki avrat bilan shuni yo'lga qo'ysak bo'ldi. Lekin yo'tsa masalan, bu yerni qo'shib qo'ysak bo'lmaydi deganda qarash bor ekan. Wa tughsalu awratuhu min tahti sutrati ba'dan yaluffa ala yadihi khirqatan li alla yalmisaha. Endi avratining ustiga bir rahni yeb qo'ydik. Yeb qo'ygandan keyin o'sha rahning ostidan qo'limizga bir para kiyib yoki bir latni yo'gab turib, rahning ostidan avratni yuyimiz. Chunki avratni tutishmi, avrat qarashga o'xshash harom qilingan ish. Qarasa harom bo'lgan bo'lsa, tutish albatta harom bo'ladi. Chunki tutish ig'roq. Qala va yuwadda'u lis-salah.
namozga taratganda tarat oldiriladi. Li'annahu sunnatul ghusl. Chunki yunishdan ilgari tarat olish bir sunnat ishda. Va qala sallallohu alayhi vasallam lillati ghasalna ibnatahu ibda'na bimayaminha. Qizi Zeynep radhiyallohu anhani jugan ummatiga qatorliq sahaba ayollarga o'ng tarafidan boshlanglar, o'ng tarafidan boshlanglar deganda tartildi degan gap yo'q buningda. Lekin ashadiston oyog'ida to'liq aytilish kerakdir. Ibda'na bimayaminha va mawadi'il wudu'i minha degan. Tartildigan a'zolardan o'ng tarafidan boshlanglar degan mundar bor. Hadis shunda. Lekin başta tarat oldiringlar degan gap chiqdi. Qala illa al-madmadata wal istinshaq. Fasbir va ma sabruka illa billah. Shun kitobda bir o'qitib kelinglar deganimiz musab. Bu maktabni yozgan kishi muallim ekan. Biz Allohning nomida mulla taqqoq. Mulla taqqoq degan mesela kitobni yozdim. Mag'atni yozgandan keyin cho'qim buni o'qigan kishining kallasiga bunda bir savol keladi deb, to'xta. Unda o'lgan savolning javobini izlaydi deb bunda yozgan kishini allama deydi. Qala illa al-madmadata wal istinshaqa. Madmada wal istinshaqdan boshqa taratilish ishlarini hamma qiladi. Ba'zi ulamolar masx qilmasin bo'ldi degan. Li ta'azzur ikhraj al-ma. Chunki og'izga, burniga suv olsa u mayit chiqarmaydi. Va li adami tasawwurihi min al-mayyit. Mayitning da madmada wal istinshaq tasavvur qilib bo'lmaydi. Qala va yughla al-ma'u bis-sidri aw bil-hurudi in wujida. Ay mayitni juydigan suvni sidr bilan, hurd bilan qayintimiz deydi. Agar mumkin bo'lib qolsa, shundan asl topilib qolsa, qayintimiz deydi. Sidr degan bu bir daraxt. Bu xuddi chilan bilan jigdining oraliqida bir mevasi bor daraxt. Mevasi Madinada bor. Chilanmiki desa sal ko'kchirak yeshilroq. Jigdimiki desa chilandek ta'mi bor, shunday bir mevasi bor. Shajar nabaqmi deydi yoki al-annab. Yo'q, sidr daraxining g'azini. Sidr daraxining g'azini qayintidi. Aw bil hurud. Ana hurud degan mesela ushnan dedik, mesela shahar dedik-ku. Babil miyahda. Yoki kul bo'lishi mumkin, kul. Bu namdab mesela qachursak, kullan jursak undan chiqadi-ku qozon jug'onchaqdan. O'sha bu burunqi, bu narsalar, shu o'simliklar burunqi davrlarda supunning o'rnini olgan narsa. Ayda qaynatsa bir xil mag'zabdak narsa chiqadi, unda jusnadi pokiz yuldigan, tozalash alohida narsalar. Albatta hozir bundan so'pinli bilan yuyishimiz mumkin. Li'annahu ablaghu fi an-nazafa. Chunki bu tozalashni obdan tozalaydi. Va yal maqsudan, ya'ni maqsad qilgani yaxshi tozalash. Va li'anna al-ma'a al-harra ablaghu fi izalati ad-daran. Nima uchun qaynatmaysa? Chunki qiziq suv kirni tozalashda obdan tozalaydi. Ad-daran ya'ni kir. Qala va yughsalu ra'suhu va lihyatuhu bil khitmi. Chasaqallarni xitmi bilan yuydi. Ama xitmi degan bu bir xil o'simlik. O'simlikning bu g'azonlarini quritgandan keyin so'qab, o'zi bir sopun parishkidek narsa. Shu o'z vaqtidagi sopun. Endi hozir bu bunday emas, o'z vaqtidagi shampo. Yani shu chaqda shamponi o'rnida ishlatilgan narsa. Hozir shampo deymiz. Saç sopuni. Hozir hamda mayitning shampo bilan yuvsa bo'ldi. Tanzifan lahuma min g'ayri tasrihin. Taramasdan deydi. İz la hajat ilay. Çünkü tarashga ehtiyoj yo'q. Va la yu'khadu shay'un min sha'rihi va dhufri. Saç tırnaqlarini qisqartirgan kesilgan ish yo'q. Va la yuhtanu. Xatni qilmaydi. Xatni qilmay qolgan odamlar qolsa, xatni qilib qilish yo'q. Li'annaha liz-zina. Bu narsamisi zinnat uchun. Ana xatni qo'y zinnat uchun emas. Bu namoz o'qish, masalan, tazillar nima uchun bo'lishi mumkin. Lekin va boshqa narsalar zinnat uchun deydi. Ammo bu balkamda erlarga nisbatan deyilgan bo'lishi mumkin. Lekin ayollarning voqealigida o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizi Zeynab radhiyallohu anha vafot bo'lgan chaqda ummatiga qatorliq sahaba ayollar jug'an chaqda
قالت فمشطناها ثلاثة قرون. Qurun degan o'rim, ya'ni uyandimda o'rim. 3 o'rim o'ridiq chechini demak. Ya'ni shu tarafga o'ridiqmi? Shuni Shafiy mazhabda taraf chechini yasab, qandoq qo'ymiz deydi. Ya'ni shu to'y olgan qiz yigitni tayyorlagandek tayyorlaymiz. Ma'naviy mazhabda bu yasanish bilan munosabat uzildan oxiratga safar qilgan gap. Yashashninki foydasi yo'q. وهو مستغن عنها يسنش احتياجه. قالت عائشة رضي الله عنها في ذلك علامة تنصون ميتكم أي تستقصون. سلا ميتنلارنىڭ چاچساقنى نېمە uchun qisqartısizlar? Bunun foydasini degan ma'noda inkor qilgan. Shundan ekan chachsaqallarni qisqartmaymiz, yasamaymiz. Sha'rul ibt val ana degandek masalan. Bunda ya'ni tazlamaymiz, shunda pete yo'lsamiz. قال ويضجع على شقه الأيسر ويغسل حتى يعلم وصول الماء تحته. Sol tarafiga yotqizib turib, o'ng tarafidan boshlab yuymiz. O'ng tarafini yuvsak, sol tarafiga suv tegdi deb o'ylagan qadar undan yuymiz deydi. Summa yudja'u ala shiqqil ayman. Ondan o'ng tarafiga yotqizib qo'yib turib, sol tarafini yuymiz. Li'anna al-bidayata bil mayamin as-sunnah. Chunki o'ng tarafdan boshlash sunnat. Hadisda Rasulullah qizini yuğa ayollarga iddana bi mayaminiha dedi. Albatta mush yuyishda va boshqa ko'p ishlarda o'ng tarafdan boshlash sunnat. Inna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kana yuhibbu at-tayammuna fi tarajjulihi va tana'ulihi fi tuhurihi va fi sha'ni kulli degandek rivoyatlar bor. Lekin hamma ish emas. Ba'zi istisno qilingan o'rinlar bor. Masalan, masjiddan chiqqan chaqda sol tutmamizga hajatxonaga kirgan chaqda yoki masalan qadami bir narsa kelgan chaqda unda boshlaymiz. Unda shu cho'ng odam bo'lgan bo'lsa unda boshlaymiz. Lekin o'tirib qolsa o'tirib boshlaymiz. Boshqa asos ko'p ishlarda undan boshlanadi. Shu sunnat. Qala thumma yujlisuhu va yamsahu batnahu. Ondan mayda ikkita o'ng sol tarafini yuvib olgandan keyin bunda oxirini yo'lab o'tqazib turib, qo'rsqini bir bunda siyratimiz, besib turib siyratimiz. Balganda ashqazonda şeyler bir narsa olsa, ishkasini hozir ishkasini keyin ko'tarib ilib mang'atgan chog'da ishkasa kapanni bulg'itidi deyishim. La'allahu baqiya fi batnihi shay'un fayakhruju fatatalawwatu bihi al-akfan. وروي أن علي رضي الله عنه لما غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم أسنده إلى صدره ومسح بطنه فلم يخرج منه شيء فقال طبت حيا وميتا يا رسول الله. شنو قلنا سيرغان چغدا بناس مغان ekan bunda degan deydi. Ya'ni hayot chaqlardimi shunda pak xushbiroq edilar. Vafot topgan chaqdimi shunda pak xushbiroq bo'liblar degan ma'noda. Lekin bu mushu so'z bilan Abu Bakr radhiyallohu anhuning rivoyati kelgan. Hazrat Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot bo'lgan chaqda sirt etdi. Kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzuriga kirdi. Shunama kirgandan keyin qarasa Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning chiroyi shunda nurona, xushbiroq, turib bunda turgan holatda bo'lgan ekan. Shu chaqda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning peshonasidan suyab, "Tabtahiyyan va mayyitan ya Rasululloh" degan. Hazrat Ali va Fadl ibn Abbas yana Rasulullahning bir azadgari Abu Salih şeydan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni jugan. Lekin Hazrat Alidan sahih sanad bilan kelgina Rasultu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam fadahabtu anzuru ma yakunu min al-mayyit falam ara shay'an. Mayitning odatda chiqadigan ba'zi narsalar chiqqanmidi deb qarasam hech qanday bir narsa chiqmagan. Va kana tayyiban sallallohu alayhi vasallam hayyan va mayyita debdikan. Qala fa in kharaja minhu shay'un ghasalahu. Qo'shqin sirg'andan keyin bir narsa chiqib qolsa, uni tazitudi. Yuk bo'lgandek gap ma'lum. O'ng tarafini, sol tarafini yuk bo'ldi-ku. Uni o'tkazib turib qo'shqin sirg'andan keyin bir narsa chiqsa, uni tazitudi deydi. Va la yu'idu ghaslahu. Uni qayta yana o'ng sol tarafini yuymaydi. لأن الغسل عرف بالنص وقد حصل. Çünkü yuş degan mushu buyruq hadisda isbotlangan. Igsiluhu, igsilnaha.
endi vujud chiqmi chiqmay chiqdi. Qala thumma yunashshifuhu bi khirqatin. Andan bir lo'ngi bilan kallat bilan yuvgandan keyin namlikni qurtitimiz deydi. Aytitimiz li alla tabtalla akfanuhu. Unda yo'l holatda kapallab qilsak, kapallarimo nam bo'lib ketadi, yo'l bo'lib ketadi. Fayasira muflatan. Shakli ko'rimsiz bo'lib qoldi. Muflat degan asli bunni yoki quliqni kesib o'tishda iborat. Kalpukini emas. Unda kesib o'tsa muflat bo'ldi. Ya'ni tirik kishining yo mayitninki a'zolarini kesib o'tsa bu muflat bo'ldi. Va Rasul sallallohu alayhi vasallam naha anil muflat. Umiyada shakli ashunda ko'rimsiz bir holat kelib qoladi. Biz eng chiroyli shaklda dunyoda uzishga kirishimiz lozim. Qala va yuj'alul hanutu ala ra'sihi va lihyatihi. Hanut degan bu bir nechta turli xushpuroqlarning aralashmasi. O'z vaqtlarda ishlatib kelgan bir xil atirandi. Miski ambar masalan, zafa va shunda xushpuroqlarni aralashtirib yasaladigan bir xushpuroq. Ay hanutni chash saqallarga surkaydi deydi. Li'annahu tibul mauta. Chunki bu o'liklarga ishlatilgan xushpuroqdan iborat. Hanut. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu tugisidan yiqilib tushib bo'ynisini ketib o'lib ketgan ihromli kishi haqida irsiluhu bima'in va sidrin va kaffinuhu fi thawbayn va la tuhannituhu va la tukhammiru ra'sahu degan Buxoriy rivoyati. Lekin bu ihromli holati bo'lg'achqa tahnit qilmanglar, beshini o'gab qo'ymanglar, kaffinuhu fi thawbayn dedi. Chunki ihromli holatda xushpuroq chiqish bo'lmaydi. Beshini o'gilish bo'lmaydi. Ikki parcha shu izar ridodan boshqa bir narsa kiyilish bo'lmaydi. Shunda bo'lg'achqa la tuhannitun. Bundan ihrom holati bo'lmagan bo'lsa, hanut ishiltish bor degan gap chiqadi. Wal kafuru ala masajidi. Uyg'urcha kafir deydi. Shu mayitni juydigan yoki 80 xalqli kishilar biladi. Bu bir o'simlik. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Kafirni sajda qildigan a'zolarga surkaydi dedi. Bu kafirning aloyligini ba'zilar qurutlarni yaqin kelib tutmaydigan xususiyati bor deb. Lekin mayit masalan qurut yeb ketadigan daishlarni qo'g'daydigan rol bor. Ana masajid misal sajda qildigan a'zolar hadisda umirtu an asjuda ala sab'ati arab yoki sab'ati a'zum degan rivoyat bor. 7 a'zoga sajda qilishga buyurildim degan shu a'zoni demakchi. Lianna at-tatyiba sunnatun. Chunki xushpuroq ishlatish bu sunnat. Va takhsisu mawadi' as-sujud tashrifan laha. Sajda qildigan a'zolar shunda bir alayda a'zol bo'lg'achqa shu a'zolni alayda izzatliganlik jihatdan kafirni shuni ishlatmaydi. Agar sajda qilgan a'zolarni yuziga masalan surkab bir xil izzatlaydigan gap. Vallohu a'lamu bis-sawab. Subhanakallahumma va bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.